İçki işler başkarması, cemaat hafızlılığı hizmeti, yol hareket hafızlılığı başkarması adımların tabutdaki nazarat tadbirini o'tkazmoqdalar. Maqsad, jarima undirish emas, fuqarolar xavfsizligini ta'minlash. Haydovchilarda xavfsizlik kamarini taqish madaniyatini oshirish. To'g'ri, bu kabi nazorat tadbirlari ko'p marotaba o'tkaziladi, ammo kamar taqishni istamaydiganlar ham ko'p. Xavfsizlik kamari bu sizning xavfsizligingiz uchunmi yoki mening xavfsizligim uchunmi? Sizning xavfsizligingiz uchun. Farzandlaringiz bormi? Farzandlaringiz bariga eson-omon qaytishni xohlaysizmi, janoba? Xavfsizlik kamaridan foydalanib yuring, iltimos sizdan. Xavfsizlik kamaridan foydalanmaganligingiz bo'yicha ma'muriy javobgarlik to'g'risida kodeksda 125 moddasiga asosan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib beraman. Xo'pmi, opajon? Sizlar endi ayol kishimanmi? Ayol kishiligimanmi? Ayol kishiligingizni hurmat qilamiz, lekin qonun hamma uchun barobarda, janoba. Yo'l patrul xizmati xodimi aytganidek, qonun barchaga birdek, jins tanlamaydi. Avtomobil haydashni maqsad qilibdimi? Demak, qoidalarga ham doimiy amal qilishi kerak. Ammo kamar taqmay harakatlanayotgan ayrim haydovchilar avval kamar taqib kelgani, to'xtagandan so'ng kamarni kechib yuborganini vaj keltiradi. Taqib kelyotdingizmi? Xavfsizlik kamarini? Shuncha odam motor ko'rib pista bo'lmasam biz, a? Bu qana ko'rdingiz, bilmayman, qana ko'rgan bo'lsa, rasmiylashtirib ko'rayotgan muammo. Yo'q. O'zingiz tanolmasiz, men rasmiylashtirmayman-da. To'rtta balonni ustida yurasiz-da, aka, xavfsizlik kamaridan foydalanmaganingiz uchun to'xtatdim, mana. Vijdoningizga havola, aka, oq yo'l, yaxshi etib oling. Salomat bo'ling. Insof sari baraka. Nazorat tadbirida yana bir holatga duch keldik. Mobil telefoni qo'lida suhbatlashib kelyapti. Ustiga ustak xavfsizlik kamarini taqmagan. Qolaversa, avtomobil raqamini qadamagan. Xodimlar haydovchini to'xtatsa-da, ularni minsimay ketib yubordi. İçki işler başkarması, cemaat hafızlılığı hizmeti, yol hareket hafızlılığı başkarmasının bizge bergen malumatıya göre, 2023 yılın şu davrige kadar Farg'ona viloyatida 1219'da yol transport hodisasi sodir etilgan. Bu holatlar natijasida 222 nafar yurtdoshimiz vafot etgan, 997 nafar ise tan jarohat olgan. Holatlarning 30% xavfsizlik kamarini taqmagani sabab halokatga uchragan va ko'ngilsizliklar kelib chiqqan. Yo'l harakat qoidalarining har bitta bandi bu harakat ishtirokchilarining xavfsizligini ta'minlash maqsadida yaratilgan, jumladan o'sha amaldagi yo'l harakat qoidalarining 9-bandi, ya'ni haydovchi xavfsizlik kamaridan foydalanish talabi berilgan. Hozirgi o'tkazilgan reyd tadbirlari davomida ham aynan mana shunday haydovchilarning xavfsizlik kamaridan foydalanish masalasiga alohida e'tibor qaratildi. Xavfsizlik kamari o'zi nima uchun kerak? Bu o'z nomi bilan haydovchini xavfsizligini ta'minlash uchun ishlab chiqilgan qurilma hisoblanadi. Asosan o'sha yo'l transport hodisalari sodir bo'lgan vaqtida haydovchining hayotini saqlashga xizmat qiladi. Buni kengroq tushuntirish hamda ushbu xavfsizlik kamaridan foydalanishni ta'minlash maqsadida bugungi reyd tadbirlari o'tkazilib, bunday qoidabuzarliklarga yo'l qo'ygan haydovchilarga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi va haydovchilarga tushuntirishlar olib borildi. Yo'llar xatarlardan xoli bo'lishi uchun avvalo harakatning barcha ishtirokchilari unda mavjud talablarga amal qilishi lozim. Haydovchining xavfsizligiga xizmat qiluvchi tasmalarni taqmay harakatlanayotgan yurtdoshlarimiz orasida tadbir ishtirokchilarini turli bahona va sabablar bilan avrashga urinuvchilar ham ko'p bo'ldi. Vaholanki, masala inson hayoti bilan bog'liq ekan, bu o'rinda hech qanday uzrli holatlar qabul qilinmaydi. Bu xavfsizlik kamari o'zingizning hayotingiz uchun, xavfsizligingiz uchun kerak, to'g'rimi? Mana uchun emas. Yo'l xatolarini kechirmaydi. Avtomashina boshqaruvida yo'l qo'yilgan kichik xato katta ko'ngilsizliklarga sabab bo'lmasin. Maqsadimiz shuni o'zi.